Assalamu alaikum. Bu Azadlık Radyosu. Bugün 28 avgust, seyşembe, keski eşitirişlerimizin başlayıpmız. Praga'da studiyada Sarvar Usman ve Faruk Yusufi. Bugünkü dasturumuzda. Bitmagan sovg'a. O'zbekistondagi eng yirik bunyodkor o'yingohini 31 avgust kuni prezidentga topshirmoqchilar. Turli o'rnatilgan stullarni tanglarni artdik. Davlat dasturi. O'zbekiston hukumatı kelasi 3 yilda oziq-ovqat mahsulotlari assortimentini kengaytirmoqchi. Yog' maydon tartib go'shtsi, pivo biz alkogolni, kolbasa. Shikoyat. Kirish imtihonlaridan o'tolmagan abituriyentlar arizalarini апелляция комиссиялары көріп чықмақта. Ешкәкчі кул. Все эти 8 лет я пахал, как раб на галерах, с утра до ночи. Россия мухалифаты президент Путиннің байлықлары хысабыны чықарды. Таш кетті. Бишкектен аразылар Беларусь елчіханасы айналарыны сындырды. Жаныш Бакиевті, Бакиевчілерді қату отыралы Беларусь посольствасы берсін бізге. Erkin mikrofonning bugungi soniga murojaat qilgan tinglovchilarimizdan birini nega diniy rahbarlarimiz o'z fikrini bildirmaydi degan savol qiynamoqda. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Tilga olingan mavzularni batafsil yoritishga o'tish oldidan shu soatgacha olingan yangiliklar mikrofon oldida Farruh Yusufi, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. O'zbekiston hukumatı sifatli oziq-ovqat tovarlari hajmini ko'paytirish va assortimentini kengaytirish to'g'risida qaror qabul qildi. Norma O'z internet nashrining xabar qilishicha 23 avgust kuni hukumat qabul qilgan qarorga muvofiq 2012-2015 yillarda qishloq xo'jaligi xomashyosini qayta ishlash, oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar ko'rilgan. O'zbekiston qishloq xo'jaligining asosiy mahsulotlari paxta va bug'doy hisoblanadi. Hamda fermer xo'jaliklari mustaqil tarzda nima yetishtirishga oid qarorni qabul qila olmasliklaridan shikoyat qilishadi. Paxta yetishtirish hajmi kamaytirilmagan bo'lsa-da, keyingi 2 yil davomida O'zbekiston hukumatı oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini oshirish to'g'risida gapirmoqda. Rossiyaning Smolensk shahri sudi muxolifat faolini narkotiklarga oid ayblovlar bilan 8 yilga qamoqqa hukm qildi. Boshqa Rossiya muxolifat harakati faoli Taisiya Osipovaning advokatlari sud hukmi yuzasidan apellyatsiya shikoyatini berishlarini bildirdi. Osipova 2010 yil noyabr oyida narkotik sotganlik aybi bilan hibsga olingan edi. Uning advokatlari jinoiy ish Osipovaning eri, boshqa Rossiya yetakchilaridan biri bo'lgan Sergey Fomchenkov nisbatan bosim o'tkazish maqsadida qalbakilashtirilganini aytib kelishadi. AQSh olimlarining aytishlaricha, joriy yoz oylarida Arktika okeanidagi muzliklar rekord darajada erigan. AQSh qor va muzliklarni o'rganish milliy markazi dushanba kuni e'lon qilgan hisobotga ko'ra, Arktika muzlarining sathi 410 million kvadrat kilometrga tushib qolgan. Joriy yilda muzliklar 4.1 million kvadrat metrga qisqargan, lekin yaqin haftalar davomida erish jarayoni yanada davom etishi va 2007 yildagi 4.17 million kvadrat kilometrlik rekordni urishi kutilmoqda. Bu raqamlar 1979 yildan beri sun'iy yo'ldosh yordamida olib borilgan kuzatuvlarga asoslangan. AQSh qor va muzliklarni o'rganish milliy markazi olimi Ted Scambosning aytishicha, muzliklarning erishiga asosan global ilqlashuv sabab bo'lgan. Bu jarayonga esa odam faoliyati davomida atmosferaga tashlanadigan issiqxona gazlari sababchi deb ko'riladi. Bishkekda o'nlab namoyishchi Belarusning Qirg'izistondagi elchixonasiga hujum qildi. Namoyishchilar Belarus hukumatidan sobiq prezident Qurmonbek Bakiyev va uning ukasi Janish Bakiyevni darhol ekstraditsiya qilishni talab qilmoqda. Norozilarning ba'zilari seshanba kungi namoyish paytida elchixonaga qarata tosh otib, bino oynalarini sindirdi. Namoyishchilar orasida xabarlarga ko'ra, 2010 yildagi Bakiyevni hokimiyatdan ag'dargan xalq isyoni paytida o'ldirilgan Qirg'izistonliklar yaqinlari ham bo'lgan. Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligi yaqinda internetda Janish Bakiyevning Minskda tushgani aytilayotgan rasmi paydo bo'lgach, Belarus rejimidan sobiq prezident ukasini ekstraditsiya qilishni talab qilgan.
İsrail sudi 2003 yilda Falastinni qo'llab-quvvatlovchi norozilik namoyishida amerikalik faolning buldozeri bilan bostirib o'ldirganida yahudi harbiylarining aybi yo'qligi to'g'risida qaror chiqardi. 9 yil avval halok bo'lgan Rachel Corrining yaqinlari Isroil harbiylarini 23 yashar qizni ataylab bostirib o'ldirganlikda ayblagan edi. Harbiylar o'tkazgan tergov armiya tomonidan hech qanday qonunbuzarlikka yo'l qo'yilmaganini xulosa qilganidan keyin faolning oila a'zolari Isroil mudofaa vazirligi ustidan fuqaroviy sudga murojaat shikoyat qilgan. Seshanba kuni Hayfa shahar sudi bu shikoyatni rad etib, Corrining o'limi baxtsiz hodisa bo'lgani, lekin u urush harakatlari paytida sodir bo'lgani Boys unda harbiylarning o'limi yo'qligi to'g'risida hukm chiqardi. Kori 2003 yilda G'azo mintaqasidagi Rafah shaharchasida Isroil harbiylari falastinliklarga qarashli uylarini buzayotgan paytda buldozer ostida qolib halok bo'lgan. G'azo mintaqasi infratuzilmasini va asosiy ijtimoiy xizmatlar ishini yaxshilash bo'yicha shoshilinch choralar ko'rilmaydigan bo'lsa, bu joy 2020 yilga kelib odamlar yashashi uchun yaroqsiz hududga aylanib qolishi mumkin. Bu haqda BMT tomonidan e'lon qilingan yangi hisobotda aytiladi. Hujjatda G'azo mintaqasi aholisi ko'payib borayotganini hisobga olgan holda bu yerda sog'liqni saqlash, ta'lim tizimlarini rivojlantirish, sanitar xizmatlarini qo'llab-quvvatlash, suv ta'minotini obyektlar ta'mirlar zarurligi ta'kidlanadi. Kun informatsion manzarasi bilan Farruh Yusufov tanishtirdi bu Ozodlik radiosi. O'zbekiston Markaziy Osiyo va jahon yangiliklari har oqshom soat 18:00, 19:00, 21:00, har tong soat 7:00, 8:00 da Ozodlik to'lqinlarida. Shuningdek, istalgan vaqtda Ozodlik xabarlari matni www.ozodlik.org internet saytida. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini Ozodlik to'lqinlarida kuzating. Kunning ba'zi voqea hodisalarini batafsil yoritishga o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 2012-2015 yillarda mamlakatda qishloq xo'jalik xom ashyosini qayta ishlashni kengaytirish, oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini oshirish va oziq-ovqat mahsulotlari assortimentini kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar dasturini tasdiqladi. Mavzuni biroz turib yoritamiz. Hozir esa Mustaqillik bayrami tadoriklariga oid yangilik tafsilotlari. O'zbekistondagi eng yirik bunyodkor stadioni 31 avgust kuni tantanali tarzda xabarlarga qaraganda prezident Karimovga topshiriladi, lekin saratonda davom etayotgan umum Toshkent hashariga qaramay peshtoqigina bitgan stadiondagi qurilish ishlari bayramdan keyin ham ancha davom etishi ko'rinib turibdi. Ayni paytda davlat byudjetidan oylik oladigan korxona muassasa va tashkilotlar idora tashkilotlarining barchasi, xususan shifokorlar va o'qituvchilar stadionda davom etayotgan majburiy hasharda ishtirok etmoqda. Qurilishi 4 yilga cho'zilgan stadiondagi bugungi vaziyat to'g'risida mehribon hikoya qiladi. 28 avgust kuni Toshkent 1 tibbiyot kollejining 60 nafar o'qituvchisi Bunyodkor stadioni qurilishida ishtirok etdi. Kollej xodimi Ozodlik bilan suhbatda paxta yig'imiga ketish oldi o'qituvchilarimiz hashar ishlariga ko'nikish hosil qilishyapti deya hazillashdi. Chilonzor tumanidagi poligrafiya kollejining o'zini tanishtirmagan xodimasi 27 avgust kuni stadiondagi o'rindiqlarning changini artish ishlari bilan mashg'ul bo'lganini aytadi. O'rnatilgan stullarni changlarni artdik. Hamma har xil bo'ldi. Anaqa chilonzor bo'yicha chilonzor kolleglarini, masalan, bizdan kollejdan 15 anaqa borgan bo'lsa, o'qituvchi borgan bo'lsa, ularni hammasini har qilish bilan anaqa qilishgan. Shayxon Tohur sanoat kollejidan har kuni 10-12 nafar o'qituvchi Bunyodkor stadioni qurilishida ishtirok etyapti. Kollej rahbarlaridan biri ismini oshkor qilmayotganimiz suhbatdoshga ko'ra, kollej xodimlari stadion qurilishida kecha-yu kunduz mehnat qilishyapti. Tuman hokimiyati kunduzga chaqirdi. Boshqarmamizdan chaqirdiki, nochkiga chaqirdi. Kechasi ishlatdi, xuddi o'sha kunduzgi chala qolgan ishlar bor-ku. O'sha masalan g'ish terilganda o'sha yerga terilgan joy, masalan, suv bosgan, uni qaytadan ko'lab olib, tekisga xuddi yana xuddi shunaqa yo'l. Svet yorug', ayollarimiz faqat latta bilan o'sha artildi, ip supurdi. O'sha trotuarlarda faqat o'sha loy bosganda loyga
supurgi bilan ishurka bilan yuvdi hammasini. Toshkentdagi barcha tibbiy muassasalar ham bunyodkordagi hashardan chetda qolmadi. Sirg'alidagi poliklinikalardan birining o'zini tanishtirmagan shifokori ham kecha stadion qurilishida ishtirok etdi. Kecha borib, stadionlarni tozaladik, oynalarni artdik, changlarni artdik, mana bu zinalarni, kreylarni ko'chirdik. Xullas, ertalab 8:30dan 5:00 gacha ishlab bo'ldik. Har kuni 20-20 ta odam olib ketishyapti deb poliklinikadan. Hasharchi shifokorning aytishicha, tushlik berilmagani bois kuni bilan och ishlashga majbur bo'lgan. Ovqatlanganimiz yo'q. 8:30dan kechqurun 5:00 gacha ovqatlanmasdan ishladingiz? Yo'q, ovqatlanmadik. Qanaqa chidadingiz? Oy, chidadik amallab. Yo'q, yo'q, hech narsa berishgani yo'q, lekin och qolmadingizmi? Oy, och qoldim. Toshkentdagi barcha mahalla qo'mitalarining faollari ham avgust oyi boshidan boshlab stadion qurilishida javlan urmoqda. Qondamir mahalla qo'mitasini o'zini tanishtirmagan xodimi hukumat buyurgan har qanday buyruqni bajarishga tayyorligini ta'kidladi. Tozalashga borib kelishyapti. Qachon topshiriq berilsa, biz hozir javob o'zimizga bajaramiz. Endi bizani radioda Qondamir gapirmoq qani endi. Laptopni kerak olib davolatdi, yig'ishtirib turdi deb aytmaydi. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi qaroriga ko'ra Bunyodkor stadioni aslida 2012-yilning 10-martida topshirilishi kerak edi. Keyinchalik O'zbekiston futbol federatsiyasi rahbari Mir Abror Usmonov stadion qurilishi iyun oyida nihoyasiga yetishini bildirdi. Belgilangan muddat kelganida chempionat uz sayti qurilish ishlari yana 2 oyga cho'zilishi va stadion 28-avgustdan boshlab ishga tushishini ma'lum qildi. O'zbekiston Madaniyat va sport ishlari vazirligidagi mas'ul shaxsning Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda aytishicha, Bunyodkor stadioni 31-avgust kuni foydalanishga topshiriladi. Stadion ochilish marosimida esa shaxsan prezident Islom Karimovning qatnashishi kutilyapti. Ozodlikning mobil muxbiri 28-avgust kuni stadionga borib, qurilish mas'ullari bilan suhbatlashganida ular mustaqillik bayramigacha topshirilgan taqdirda ham keyinchalik qurilish ishlari davom etishini aytishgan. Qurilish mas'ullariga ko'ra, stadion ichki xonalarida hali qurilish ishlari to'la nihoyasiga yetmagan. O'zbekiston Madaniyat va sport ishlari vazirligidagi ismini oshkor qilmayotganimiz mas'ul xodimga ko'ra, sentyabr oyi oxirida Bunyodkor stadionida o'zbek futbolining 100 yillik tantanalari nishonlanadi. Ozodlik manbalariga ko'ra, hozirda ushbu tantanalarga tayyorgarlik ishlari boshlangan. Mazkur tantanada raqqosa sifatida qatnashadigan kollej talabasining Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda aytishicha, Toshkentdagi kollejlarning jami 800 nafar talabasi bayram tadbiriga jalb qilingan. Mana bu ma'lumotlarni esa mehribon tayyorlagan lavhaga ilova qilmoqchimiz. Germaniyaning GMP firmasi tomonidan loyihalashtirilgan sport kompleksi qurilishi 8-yil boshlangan va keyinroq to'xtab qolgan edi. Bunga Bunyodkor jamoasi muassisi Gulnora Karimovaga tegishli ekani aytiladigan Ziramax shirkatining yopilishi sabab bo'lgan. Shundan so'ng to'xtab qolgan qurilish O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining qarori bilan yana qayta tiklangan edi. Stadionning dastlab 45 ming tomoshabinni sig'dira oladigan Markaziy Osiyodagi eng katta sport kompleksi bo'lishi to'g'risida bayonotlar berilgan. Endilikda tomoshabinlar o'rindiqlari soni 34 ming bo'lib, majmua 3 qavatdan iborat bo'ladi. Bunyodkor sport kompleksining dastlabki loyihasi 150 million AQSh dollariga teng ekani aytilgan edi. Ozodlikni Facebookda ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. O'zbekiston Respublikasining oziq-ovqat dasturi xuddi sovet davridagidek. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi 2012-2015 yillarda mamlakatda qishloq xo'jalik xom ashyosini qayta ishlashni kengaytirish, oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini orttirish va oziq-ovqat mahsulotlari assortimentini kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar dasturini tasdiqladi. Mutaxassislarga ko'ra, O'zbekistonda qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlab chiqaruvchi korxonalar kam va borlari ham eskirgan texnologiyalar asosida ishlaydi. Bunday vaziyatda mamlakat ichkarisida ishlab chiqarilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari aholining tayyor oziq-ovqat tovarlariga bo'lgan talablarini qondira olmayapti. Masalaga Hurmat Bobojon bilan birgalikda qisqa bir nazar tashlaymiz.
O'zbekiston vazirlar mahkamasi tasdiqlagan dasturda keyingi 3 yil ichida O'zbekistonda ichki iste'mol bozorini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan boyitish uchun 540 dan ziyod yangi korxona ishga tushirilishi va mamlakatda ishlab chiqarilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari assortimentini 152 turga oshirish ko'zda tutilgan. Vazirlar mahkamasi tasdiqlagan rejaga muvofiq kelasi yilda Toshkent viloyati va Toshkent shahrida 3000 tonnadan ortiq go'sht mahsuloti, 11000 tonna kolbasa mahsulotlarini ishlab chiqarish 2015 yılda ise shunga mos ravishda 8 va 13 ming tonna mahsulot ishlab chiqarilishi ko'zda tutilmoqda. O'zbekistonda go'sht mahsulotlarini qayta ishlash 2013 yılda 16%ga, 2015 yılda ise 21%gacha oshirish ham ko'zda tutilgan. O'zbekistonda qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash va ishlab chiqarilayotgan jami oziq-ovqat mahsulotlarining 25-30% oziq-ovqat sanoati uyushmasi korxonalari ulushiga to'g'ri keladi. 120 yaqin korxona tashkilot masasa institutla bana ya maydan tartıp göçsü yuva biz alkogolini Uyushma vakili O'tkirbek Saidovning ozodlikka aytishicha, O'zbekiston qishloq xo'jaligida keragidan ham ortiq oziq-ovqat xomashyosi yetishtiriladi, lekin ularni qayta ishlash tizimi zaif. Bozorda esa asosan Rossiya, Qozog'istondan keltirilgan mahsulotlar. Agar biz xomashyoni qayta ishlovchi korxonalarni ko'paytirsak, nafaqat mamlakat aholisini ta'minlashimiz mumkin bo'ladi, balki chet davlatlarga ham xomashyoni emas, balki tayyor mahsulotlarni eksport qilishimiz mumkin bo'ladi, deydi Saidov. Ayni paytda chegara osha meva-sabzavot savdosi to'xtab qolganligi tufayli O'zbekistonda ushbu mahsulotlar miqdori ko'payib ketgan. Mutaxassislarga ko'ra, O'zbekistonda qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlab chiqaruvchi korxonalar kam va borlari ham manan eskirib bo'lgan texnologiyalar asosida ishlaydi. Bunday vaziyatda mamlakat ichkarisida ishlab chiqarilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari aholining tayyor oziq-ovqat tovarlariga bo'lgan talablarini qondira olmayapti. Urganchdagi sariyog zavodi bir vaqtlar butun viloyatni sut mahsulotlari bilan ta'minlab kelgan bo'lsa, bugun bu zavod deyarli kasodga uchragan. Sut mahsulotlari ishlab chiqarish esa viloyatda mayda xususiy korxonalar qo'liga o'tgan. Xorazmdagi birgina tillo domor xususiy shirkatida yiliga 100 tonna sut mahsuloti ishlab chiqariladi. Azib balansga sir chiqarib o'tib, ne to'lqa viloyat, Samarqand, Toshkentdan yer bo'lib, texnologiyani bilganda anda o'qib kelib shandaraplarda Agar oziq-ovqat mahsulotlarini oshirish yo'lida shirkatlar rag'batlantirilsa, kelajakda mahsulotlarni chet elga ham eksport qiladigan darajaga yetishi mumkin, deydi Tilladomor shirkati xodimlaridan biri. Ozodlikni tinglayapsiz, dasturimiz davomida e'tiboringizga havola qilinadigan ba'zi mavzular. Shikoyat Kirish imtihonlaridan o'tolmagan abituriyentlar arizalarini apellyatsiya komissiyalari ko'rib chiqmoqda. Eshkakchi qul. Rossiya muxolifati prezident Putinning boyliklari hisobini chiqardi. Toshkentda Bishkekda norozilar Belarus elchixonasi oynalarini sindirdilar. Erkin mikrofonning bugungi soniga murojaat qilgan tinglovchilarimizdan birini nega diniy rahbarlarimiz o'z fikrini bildirmaydi degan savol qiynamoqda. Mintaqa mamlakatlari yangiliklari Qirg'iziston. 28 avgust kuni Meken Sheitteri va Aykol Arato tashkilotlari vakillari Belarusning Bishkekdagi elchixonasi oynalarini sindirib, bino atrofidagi to'siqlarni buzib tashlashga urindi. 50-60 kishidan iborat bu guruh o'z oldilariga elchi Viktor Yenishenkoning chiqishini talab qildi. Voqea tafsilotlari bilan Xondamir Mekin Sheitteri va Aykul Alato tashkilotlari vakillarining Belarus elchixonasi binosi yoniga borishiga Minskning sobiq prezident Qurmonbek Bakiyev va uning ukasi Janish Bakiyevni Qirg'izistonga topshirmayotgani sabab bo'lgan. Janish Bakiyevni Bakiyevchilar deb qat'iy o'tira olib, Belarus posolstvosi bersin bizga. Buyoqdan o'z jazosini olsin. Bizning talabimiz Janish Bakiyevni, Bakiyevchilarni Belarusiya elchixonasi bizga bersin. Ular bu yoqda o'z jazosini olsin. Bu yoqda shuncha kishini otib, otalarimiz, akalarimiz, ukalarimizni o'ldirib, xotirjam Belarusiyada yuraverar ekan-da ular. Biz Janish Bakiyev Qirg'izistonga topshirilsin degan talab bilan chiqdik. Bo'lmasa Belarusiya elchixonasining bizga keragi yo'q.
deydi Mekan shahidlari vakili. Otasi 2010 yilning aprelda halok bo'lgan Aychurek Kamayeva. Qirg'izistonda sobiq prezident qo'riqchilik xizmati rahbari bo'lgan Janish Bakiyev va u bilan birga sobiq prezident Qurmonbek Bakiyev dohil 20 nafar amaldor 2010 yil apreldagi aksil hukumat namoyishlari chog'ida 100 ga yaqin kishining o'ldirilishiga aloqadorlikda ayblanib, sirtdan sudlanmoqda. Bishkek markaziy maydonidagi mazkur g'alayonlardan keyin Qurmonbek Bakiyev hokimiyatni topshirib, Belarusiyaga qochgan. Biroq Alato maydonida namoyishchilarning o'qqa tutilishida asosiy aybdorlardan biri sifatida ko'rilayotgan Janish Bakiyevning qayerdaligi yaqingacha noma'lum edi. Uning Minskda ekanini jamoatchilikka ochiqlagan kishi belarusiyalik bloger Mikhail Pashkevich bo'ldi. Haqiqatni gapir muxolifat harakati faoli Pashkevich 17 avgust kuni Minsk markazidagi Grunwald kafesi oldida Qirg'iziston davlat qo'riqchilik xizmatining sobiq rahbari va hokimiyatdan ag'darilgan prezident Qurmonbek Bakiyevning ukasi Janish Bakiyevni suratga olishga muvaffaq bo'lgan va keyin bu suratni Facebook tarmog'idagi o'z sahifasida e'lon qilgandi. Unda Qirg'iziston rasmiylari tomonidan xalqaro qidiruvga berilgan Janish Bakiyevning Minsk ko'chalarida xotirjam kezib yurgani aks etgan. Pashkevich olgan surat Qirg'izistonda katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Qirg'iziston Tashqi ishlar vazirligi esa bu borada Minsk rasmiylariga nota yubordi va Belarusdagi elchisi Erik Asanaliyevni maslahatlashuv uchun Bishkekka chaqirib oldi. Vazirlik bu qarorni Belarus Qirg'izistonning Janish Bakiyevni darhol ekstraditsiya qilish to'g'risida og'zaki tarzda bildirgan talablariga javob bermagani bilan izohladi. Janish Bakiyevning surati internetda e'lon qilingandan bir hafta o'tgach, sevgan qizi hamrohligida Grunwald kafesiga kirgan belarusiyalik bloger qo'liga tahdidona maktub tutqizilgan. Oldimga ofitsiant ayol kelib, mendan siz Mikhailmisiz deb so'radi. Men ha dedim. Keyin u menga bir salfetka uzatdi. Uning ichida esa sizga janob Bakiyevdan salom degan yozuv bor ekan. Avvaliga men buni kimningdir hazili deb o'yladim va ofitsiantdan bu yozuvni bergan odam qani deb so'radim. U slavyan millatiga mansub bo'lmagan bir kishi kafega kirib, qog'oz so'rab olib, unga bu yozuvni yozib, menga berib qo'yishni tayinlaganini va tez orada bu yerdan jo'nab qolganini aytdi. Shundan so'ng men do'stlarimga qo'ng'iroq qildim va biz birgalikda kafega kirdik. Do'stlarim kafedan chiqqanimizdan keyin bir minivan ortimizdan poylab yurganini sezishibdi. Shuning uchun ham men ular ortimdan anchadan buyon kuzatib yurishgan ekan degan fikrga keldim, dedi Pashkevich Ozodlikning qirg'iz xizmatiga bergan suhbatida. Bu hodisa ortida Janish Bakiyev yoki Belarus maxsus xizmatlari turgan bo'lishi mumkinligini taxmin qilgan Mikhail Pashkevich buning o'zi uchun ogohlantirish bo'lganini aytadi. Belarusiyalik bloger Pashkevichning Janish Bakiyevdan tahdid xati olganidan xabar topgan qirg'izistonlik huquq faoli Undirish To'xtanasirov 27 avgust kuni Belarusning Bishkekdagi elchixonasi oldida bir kishilik piket o'tkazdi. Huquq faoliga ko'ra, u shu tariqa Janish Bakiyevdan ogohlantirish maktubi olgan Pashkevichni qo'llab-quvvatlashini bildirmoqchi bo'lgan. Undirish To'xtanasirov bugun ham elchixonada o'tkazilgan piketda faol ishtirok etdi. Ayni paytda Belarusning Bishkekdagi elchixonasi oldida sodir bo'lgan voqealar Minskning ham tabini tirriq qilganga o'xshaydi. Belarus Tashqi ishlar vazirligining matbuot kotibi Mariya Vanshina mazkur noxush hodisa sababli bugun vazirlikka Qirg'izistonning Belarusdagi muvaqqat vakili chaqirilganini aytadi. U diplomatik vakolatxona va u yerda ishlayotgan xodimlarning faoliyatini xavf ostiga qo'yadigan provokatsion xatti-harakatlarga yo'l qo'yib bo'lmasligi haqida keskin ogohlantirildi. Belarus tomoni elchixonaning yaxshilab qo'riqlanishini talab qildi, dedi Mariya Vanshina. Asnoda Belarusning Bishkekdagi elchixonasi oldida sodir bo'lgan bugungi voqeadan so'ng u yerga Qirg'iziston Ichki ishlar vazirligi xodimlaridan iborat 20 ga yaqin qo'riqchi qo'yilgani aytilmoqda. Ozodlik uchun Xondamir. Bu bahs maydoni. Bunda mushtlar ishlatilmaydi, bunda burunlar qonamaydi. Bunda fikrlar, dunyoqarashlar to'qnashadi. Har bir bahslashuvchi o'z nuqtai nazarini himoya qiladi. Birinchidan bular e'tiqod yoyadigan darajada O'zbekistonda faoliyati yo'q edi. Siz noto'g'ri e'tiqod deyapsiz, lekin yoyilishiga qarshi emasman deyapsiz. Ozodlikning bahs maydonida mutaxassis va ekspertlar, shuningdek oddiy tinglovchilar ham ishtirok etishi mumkin. O'zbek jamiyatidagi muammolarni bartaraf etishning bir yo'li haqiqatni anglab olishdir. Haqiqat esa bahslarda tug'iladi.
Ha, eşitapsın mı? Karimov ideali. Yakın bizim Bukhara'daki Hüseyinov ideali. Kaçan geçe ideallik kılarlar. Karın yendi bu ağır saval böldü. Yok. Ma hazır hayran bo'lyapman. Bizda bunaqa narsa yo'q Farg'onada. Agar eshitirishlarimizdan bahsga munosib mavzu topsangiz, marhamat qatnashing. Bahsda ishtirok etishni istaganlar 420 775 150 584 telefon nomeriga qo'ng'iroq yoki SMS qoldiring. O'zbekiston mustaqilligining 21 yilligi arafasida uyushtirilgan bahs maydoni eshittirishining navbatdagi soni o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining vatanga qaytish fursati kelmadimi mavzusida bo'ladi. Eshittirishni 29 avgust ertalabki va kunduzgi eshittirishlarimizda tinglashingiz mumkin. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapirayapmiz. Navbatdagi mavzuga o'tamiz. Eshkakchi qul Rossiya muxolifati prezident Putinning boyliklari hisobini chiqardi. Muxolifatchilarning so'nggi hisobotida prezident Putinni o'z bayonotlariga mutlaq teskari tarzda arab sultonlarini ham shoshiradigan boylik va hashamatda yashab kelayotgani aytilgan. Muxolifat yetakchilari hisoboti va u bilan bog'liq mojaro to'g'risida Moskvadan muxbirimiz Umidbek 28 avgust kuni Rossiya Respublika partiyasi Parnas raisdoshi Boris Nemtsov va Solidarnost muxolifat harakati faoli Leonid Martinyuk Rossiya prezidenti Vladimir Putin hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan Eshkakchi qulning hayoti deb nomlangan hisobot e'lon qildi. Hisobotga Vladimir Putinning 2008 yilgi prezidentlik saylovoldi kampaniyasi davomida qilgan bayonoti sarlavha berdi. Все эти 8 лет я пахал как раб на галерах с утра до ночи. И делал это с полной отдачей сил. Мен кейинги 8 жыл давамыды эшкакчы кулдык кечени кече, күндүзнү күндүз демей ишладым, деген эди ошондо Путин. Касырлар, авиапарк, яхталар, авто, саатлар деп номланган баблардан ибарат бу хисоботта муалифлар 13 жылдык хокимияты давамыда Путиндин эшкакчы кул эмас, форс курфазы монархлары кабы мислсиз хашаматта жашап келеатканы ва миллиардлап байлык арттырганы иддао кылмакта. Hisobot xulosasini Ozodlik radiosiga taqdim etgan Boris Nemtsov Putinning korrupsiyani davlat tizimi darajasiga aylantirganini da'vo qiladi. Давайте уж честно скажем, что, конечно, при Ельцине коррупция была проблемой. Это была серьезная проблема, и мы с ней, кстати, боролись. А при Путине... Ростын айтишимиз зарур. Ельцин даврида коррупция жидди муамма эди ва биз унга каршы курашып келдик. Путин даврида коррупция муамма эмас, тизимге айланды. Putinga nechta samolyot xizmat qiladi deb o'ylaysiz? 43ta. Janob Putinda nechta villa, qasr, hovli, ov qilish maskanlar borligini bilasiz? 20ta. Jumladan Gelinjikdagisi 1 milliard dollar turadi. O'z hokimiyati davomida u yana 10ta yangi villa qurdirdi. Putinda nechta yaxtasi bor deb o'ylaysiz? Abramovich sovg'a qilgan Olimpiya turidagidan 4ta. Dedi Rossiya muxolifati yetakchisi Boris Nemtsov. Nemtsov fikricha xalq ishonchini yo'qotib borayotgan Putinning hokimiyat uchun telbalarcha talashayotgani sababi uning boylik va hashamatga ko'nikib qolgani va undan voz kecha olmayotganidir. Rossiya prezidenti o'z soliq deklaratsiyasida yillik rasmiy daromadining 4 million rubl yoxud 130 ming dollar miqdorida ekanini bildirib keladi. Ammo Nemtsov va Martinyuklar hisob-kitobichi Putinning deklaratsiya qilinmayotgan boyliklari milliardlab dollarni tashkil etadi. Masalan, uning soatlari kolleksiyasini olsak, deya davom etadi Boris Nemtsov. Стоимостью 22 миллиона рублей. 11 часов там, если только одна коллекция часов стоит 6 годовых зарплат официальных Путина. 22 миллион рубль turadigan 11 dona soat. Agarda bitta soatlar kolleksiyasi Putinning 6ta yillik daromadiga teng kelsa, bu birovni xursand qiladi, qanoatlantiradi deb o'ylaysizmi? Agarda bu soatlar sovg'a bo'lsa, ular deklaratsiya qilinish kerak edi. Janob Putinning deklaratsiyasi desa, soatlar borasida lommim deyilmagan. Allaqanday arava va 1963 yilgi avtomobil deklaratsiya qilingan xolos. Dedi Putinning ashaddiy tanqidchilaridan biri, Rossiya sobiq bosh vaziri Boris Nemtsov. Muxolifatchilar hisobotiga munosabat bildirgan Kreml rasmiylari hisobotda qayd etilib, suratlarga ham ilova qilingan mulkning barchasi davlatga qarashli ekanini iddao qilmoqda. Rossiya matbuotiga gapirgan Vladimir Putin matbuot kotibi Dmitriy Peskov, biz nima haqida gap ketayotganini ham tushunmayapmiz.
imkon topsak hisobot bilan tanishib chiqamiz, deya javobni qisqa qildi. Boris Nemsovga ko'ra, Rossiyadagi bosmaxonalar yangi hisobotni chop etish so'rovini birdek rad qilgan. Shundan so'ng Eshkakchi Qulning hayoti mualliflar shaxsiy resurs hisobiga 5000 nusxada chop etilgan. Solidarnost harakati faollarining ozodlikka xabar qilishicha, hisobot nusxalari 27 avgust kuni boshlangan Sibir Moskva avtomarafoni davomida Rossiya qishloq va shaharlarida bepul tarqatiladi. Marafonning 15-sentyabr kuni Moskvada o'z yakuniga yetishi rejalashtirilgan. Ayni shu kuni Rossiya muxolifati Moskvada yana bir yirik ommaviy norozilik aksiyasini o'tkazishni rejalashtirmoqda. Mudbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Tinglaganingizga shuni qo'shib qo'ymoqchimanki, Eshkakchi Qul hayoti Boris Nemtsovning Vladimir Putin faoliyatini taftish qiluvchi birinchi hisoboti emas. 2011-yil mart oyida Nemtsov muxolifatning boshqa faollari bilan ham muallaflikda Putin korrupsiya deb nomlangan hisobot chop etgan edi. 10-yil yozida Nemtsov boshchiligida Putin yakunlar 10 yil. 2008-yilda esa Putin yakunlar hisobotlari jamoatchilikka taqdim etilgan. Kunning ba'zi xabarlari bilan qisqa satrlarda tanishing. O'zbekiston hukumatı sifatli oziq-ovqat tovarlari hajmini ko'paytirish va assortimentini kengaytirish to'g'risida qaror qabul qildi. Rossiyaning Smolensk shahar sudi muxolifat faolini narkotiklarga oid ayblovlar bilan 8 yilga qamoqqa hukm qildi. Boshqa Rossiya muxolifat harakati faoli Taisiya Osipovaning advokatlari sud hukmi yuzasidan apellyatsiya shikoyati bilan murojaat qilishlarini bildirdi. AQSh olimlarining aytishlaricha, joriy yoz oylarida Arktika okeanidagi muzliklar rekord darajada erigan. Bishkekda o'nlab namoyishchi Belarusning Qirg'izistondagi elchixonasiga hujum qildi. Namoyishchilar Belarus hukumatidan sobiq prezident Qurmonbek Bakiyev va uning ukasi Janish Bakiyevni darhol ekstraditsiya qilishni talab qilmoqda. Isroil sudi 2003-yilda Falastinni qo'llab-quvvatlovchi norozilik namoyishida amerikalik faolning buldozer bilan bostirib o'ldirilganida yahudiy harbiylarining aybi yo'qligi to'g'risida qaror chiqardi. G'azo mintaqasi infratuzilmasini va asosiy ijtimoiy xizmatlar ishini yaxshilash bo'yicha shoshilinch choralar ko'rilmaydigan bo'lsa, bu joy 20-yilga borib odamlar yashashi uchun yaroqsiz hududga aylanib qolishi mumkin. Bu haqda BMT tomonidan e'lon qilingan yangi hisobotda aytildi. Ba'zi xabarlar bilan qisqa satrlarda tanishdingiz. Dasturimizning qolgan qismida e'tiboringizga havola qilinadigan materiallar orasida erkin mikrofonning bugungi soni ham bo'ladi. Unda eshitirishga murojaat qilgan tinglovchilarimizdan birini nega diniy rahbarlarimiz o'z fikrini bildirmaydi degan savol qiynaydi. Arktika muzliklari erimoqda va bu holat O'zbekistonda ham iqlim keskinlashishiga sabab bo'layotgani aytilmoqda. Olimlar tomonidan shu sohadagi olimlardan biri bilan o'tkazilgan suhbatni ham bugun tinglashingiz mumkin. O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida bu yilgi test natijalaridan norozi bo'lgan abituriyentlar hamda ularning ota-onalari shikoyatlari ko'rib chiqilmoqda. Bu yil 400 mingdan ortiq abituriyent kirish imtihonlaridan o'ta olmadi. Imtihon natijalaridan norozilar 15-sentyabrgacha yozma ravishda Davlat test markazi tomonidan tashkil etilgan apellyatsiya komissiyasiga shikoyat topshirishlari mumkin. Jarayon bilan Hurmat Bobojon tanishdi. Bu yil o'qishga kira olmagan o'zbekistonlik abituriyentlarning student bo'lish orzulari butkul so'nmagan aftidan imtihon natijalaridan norozilar 15-sentyabrgacha yozma ravishda Davlat test markazi tomonidan tashkil etilgan apellyatsiya komissiyasiga shikoyat topshirishlari mumkin. O'zbekiston Davlat test markazi vakili Ulug'bek Safarov bu haqda shularni aytadi. 15-sentyabrgacha berishingiz mumkin, ariza. 15-sentyabrgacha. Endi operatsiyani foydasi bo'ladimi? Shunaqa bo'lganmi foydasi? Ya'ni topshirsa bo'ladimi? Arziydimi yoki men topshirmaslik kerak? Shuni so'ramoqchi edim. Endi uni ma'noqa deb aytamanmi? Foydasi deganda nima nazarda tutasiz? Siz agar konkret e'tirozlar bo'lsa, uni yozasizda, huquqingiz bor. Keyin shu savollar kitobi javoblar varag'ini ko'rib, ichidan nima qilsangiz, ekspertga asoslab, shunda e'tiborga olinishi mumkin. Endi yutib chiqqanlar bo'ldimi shunaqa masalan? Shu
Ha, O'zbekistonda shunaqa protsess bo'lgan, masalan, bittasi e'tiroz bildirgan va asosli yutib chiqqan, o'tib chiqqan. Shunaqa bo'lgan. Menimcha bo'lgan, men bilmayman, men bu masala bilan shug'ullanmayman, lekin menimcha bo'lgan. Bu yil O'zbekistonda qariyb 500,000 abituriyent 70 dan ortiq universitet institutlariga, demak, hujjat topshirgan edi. Ulardan 56,607 nafari talabalikka qabul qilindi. 400,000 dan ortiq abituriyent kirish imtihonlaridan o'ta olmadi. Xorazmlik Firuza bu yil omadi chopmagan o'sha 100,000 abituriyentning biri. Xorazm davlat universitetining tarix fakultetiga hujjat topshirgan Firuza test natijalaridan norozi bo'lsa ham, apellyatsiya komissiyasiga shikoyat qilmoqchi emas. Bir ko'rgandan manki hech kimniki bitmayan u yerdan. Sonra boshqalar ham shu Asadulla bor endi, lekin foydasi yo'q. Jahon tillari universitetiga kira olmagan toshkentlik Gulining ota-onalari esa davlat test markazi apellyatsiya komissiyasiga shikoyat qilishgan. Kontraktga 4 ball yetishmadi, shikoyat qildik. Bilishimizcha, yilni boshida kontraktga ilinganlar pulni to'lay olmasa, ularni atchislit qilib, o'rniga balli ozgina yetishmaganlarni olishar ekan. Zora qizimi shunga ilinsa deb turibmiz, deydi toshkentlik Komil aka. Hozirga qadar O'zbekistonda test natijalaridan norozi qancha abituriyent davlat test komissiyasiga shikoyat qilgani ma'lum emas. Lekin aksar ota-onalar apellyatsiya bilan biron natijaga erishib bo'lishiga shubha bilan qarashadi. Avvalgi yillari O'zbekistonda biron abituriyent apellyatsiyani yutib studentlikka qabul qilingani holati bo'lganmi degan savolga O'zbekiston davlat test markazi vakili Safarov "Ha, bo'lgan" deb javob qildi, lekin aniq raqamni keltira olmadi. O'zbeklarning savoli ko'p. Imtihon nima bo'ldi? Boshqa ochilmay ekanmi? Yo'q, yo'q bo'ldim endi. Qaysi bo'lsa bo'lmaydi, nima bilan shug'ullanadi, kimga xizmat qiladi? Qaysi mamlakatda shu bir otasi bir prezident, otasi bir boyvachcha qizlar bor? Bu savollarga javob beradigan ko'p emas. Ozod javobga savol yo'llang. Ozodlik savollaringizga javob topishga harakat qiladi. Ozod javobga savollaringizni Ozod Skype'dan yo'llang yoki erkin mikrofonga ajratilgan 42 06 02 61 27 13 raqamiga sim qo'ying. Savol sizdan, javob bizdan. Davom etamiz. Xalqaro hayot yangiliklari. Amerika Qo'shma Shtatlari Mudofaa vazirligi shu yil boshida Afg'onistonda ikki noxush hodisaga sababchi bo'lgan amerikalik 9 askar ma'muriy javobgarlikka tortilganini ma'lum qildi. Shu yil boshlarida 3 nafar dengiz piyodasi Taliban jangarilari jasadlarini tahqirlagani tasvirlangan video Afg'onistonliklarning noroziliklariga sabab bo'lgan edi. Oradan bir oy o'tar-o'tmas, fevral oyida Bag'rom aviabazasidagi hibsxonasi kutubxonasidan olingan Qur'on nusxalarining yoqilganiga oid xabarlar Afg'oniston bo'ylab zo'ravonliklarni keltirib chiqargan edi. Tafsilotlar bilan Farruh Yusufi. Amerika armiyasi ma'muriyati Afg'onistonda xizmat o'tash paytida mahalliy aholi g'azabini qo'zg'atgan ikkita voqeaga aloqador 9 askarni intizomiy jazoga tortdi. Gap Qur'on kitobi nusxalarining yoqilishi va Taliban jangarilari jasadlarining tahqirlanishi haqida ketmoqda. Askarlar o'zlari aloqador hodisalar yuzasidan jinoiy javobgarlikka tortilmaydi. Ularga qo'llanilgan ma'muriy chora esa adolat talab qilgan afg'on jamoatchiligini qoniqtiradimi yo'qmi, bu savol ochiq qolmoqda. AQSh harbiy rasmiylari joriy yil boshida Kobul yaqinidagi Bag'rom aviabazasida Qur'onning 100 ga yaqin nusxasi va boshqa diniy adabiyotlarni yoqib yuborgan 4 zobit va 2 oddiy askar ma'muriy javobgarlikka tortilganini ma'lum qildilar. Rasmiylar jazolanganlarga nisbatan aynan qanday jazo qo'llanilganini oydinlashtirmadi. Lekin kuzatuvchilar jazo choralariga unvonning pasaytirilishi, navbatdan tashqari vazifa yoki maoshni ushlab qolish kabilar kirishi mumkin demoqda. Bundan tashqari jazolangan askarlar kelgusida karyera pog'onasidan ko'tarilish imkoni yoki harbiy faoliyatdan umuman mahrum bo'lishi mumkin. Harbiylar o'tkazgan rasmiy tergov natijasi dushanba kuni e'lon qilindi. Unda aytilishicha askarlar islomni behurmat qilish maqsadida yovuz niyatda harakat qilmaganlar. Lekin tergov xulosalariga ko'ra, ular tegishli ko'rsatmalarga amal qilmagan, Qur'on kitobining afg'onlar uchun ahamiyatini tushunib yetmagan va bu xususda boshliqlardan aniq ko'rsatma olmagan. Qur'on yoqilishi bilan bog'liq hodisadan keyin Afg'oniston bo'ylab avj olgan zo'ravonliklarda kamida 30 kishi halok bo'lgan va amerikalik 2 askar otib o'ldirilgan edi. Afg'oniston prezidenti Hamid Karzai esa ochiqchasiga Qur'onni yoqqan askarlarni jamoatchilik oldida sud qilishga chaqirgan edi. Qur'on kitobi
nusxalari yoqilishiga oid tergov xulosalari e'lon qilingan kuni Dengiz piyodalar korpusi o'z safidagi 3 askar Taliban jangarlari jasadlariga siyayotgani tasvirlangan videoga oid tekshiruv natijalarini ham ochiqladi. Dengiz piyodalari korpusi vakillariga ko'ra, uchovlon o'z aybiga iqror bo'lgan. Ulardan biri halok bo'lgan Taliban askari jasadiga siygani, yana biri halok bo'lganlar bilan suratga tushgani, uchinchi askar esa tergovchilarga yolg'on ko'rsatma berganiga iqror bo'lgan. Dengiz piyodalari korpusi 3 askarga nisbatan ko'rilgan intizomiy choralar to'g'risida yaqin orada ma'lum qilinishini aytmoqda. Yanvar oyida paydo bo'lgan videoda AQSh askarlari Taliban jangarisi jasadiga siyar ekan, ulardan biri yuragiga mo'ljalla deb kuladi. Yana biri esa istehzo bilan yaxshi qola og'ayni deydi. Videoda tasvirlangan vaziyat 2011 yil iyul oyida Hilmand viloyatidagi Musa qala tumanida ro'y bergan. Xabarlarga ko'ra, Dengiz piyodalari korpusi bu hodisa munosabati bilan yuqori lavozimli zobitlar faoliyatini ham tekshirmoqda. Ozod Skype, ozodlikning Skype'dagi nomi. Ozod Skype ozodlik bilan gurunglashish imkoni. Ozod Skype ozodlikka xabarlar va suratlar yuborish vositasi. Ozod Skype ozodlikka eltuvchi yo'l. Ozod qo'shuv Skype barobar Ozod Skype. Ozodlik saytiga to'siqsiz kirmoqchi bo'lsangiz, ozodlik elektron pochta belgisi darvoza.info manziliga bo'mbo'sh maktub yo'llang. Qaytaraman, ozodlik elektron pochta belgisi darvoza.info. Sizga avtomatik ravishda keladigan javob maktubida iPhone 3 ni qanday qilib o'rnatish haqida qo'llanma bo'ladi. Maktubga biriktirilgan faylni saqlang, keyin u fayl nomini .exe qilib o'zgartiring. Ana bo'ldi. Har gal ozodlikka kirmoqchi bo'lsangiz, kompyuteringizdagi shu yorliqni bosasiz. Bir marta o'rnatib olganingizdan keyin ozodlik va boshqa saytlarga qo'yilgan to'siqlar haqida butkul unutasiz. Ozodlik saytiga kirish yuzasidan savollaringizni Ozod Skype orqali bering. Rassom qizlar O'zbekiston qiyofasini Pragada ko'rsatadi. Endi gap shu haqda. O'zbekistonlik ikki rassom ayol Yulduz Farruxzoda va Gulzor Sultonova asarlaridan iborat ko'rgazma sentyabr boshida Pragada ochiladi. Bu ikki rassom ayol Yevropada O'zbekistonning bugungi qiyofasini tamsil qiladigan bo'ldi. Ko'rgazmada Yulduz Farruxzoda ijodiga oid grafika asarlari va Gulzor Sultonova yo'ngan marmar haykallar namoyish qilinadi. Bu haqda Chodir Xayol dasturining navbatdagi sonida shu kunlarda batafsil tanishishingiz mumkin. Hozir esa o'sha eshittirishdan bir parcha tinglang. Pragada o'zbek rassomlari ko'rgazmasini tashkil qilish g'oyasi Chexiyaning O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Ginek Peyhga oid, dedi elchixonaning ishonchli vakili janob Roman Masarek ozodlik bilan suhbatda. Chexiya O'zbekiston savdo sanoat palatasi ko'rgazma bilan bog'liq tashkilotchilik ishlarini va barcha xarajatlarni o'z zimmasiga olgani ham bildirildi. Ko'rgazma Chexiya O'zbekiston savdo sanoat palatasi tarkibiga kiruvchi Aerotrade shirkatiga oid ko'rgazmalar zalda namoyish qilinadi, deydi ayni shirkat rahbari Prokop Zdenik. Развиваем коммерческие отношения рядом с коммерческими, надо тоже как-то развивать культурное общение наших народов, потому что после развала этой бывшей восточной системы мы немножко потеряли связи, да? Значит, рядом с тем, что стремимся повысить коммерческие отношения, стремимся тоже показать современное, именно современное узбекское искусство. Biz O'zbekiston bilan Chexiya o'rtasida nafaqat tijoriy aloqalar, balki madaniy munosabatlar ham tig'iz bo'lishini istaymiz, dedi Prokop Zdenik. Ozodlik muxbirining nega aynan bu musavvira qizlar Pragadagi ko'rgazma uchun tanlandi degan savolga javob bergan Zdenik, musulmonlar yashaydigan O'zbekiston kabi mamlakatda yetishgan ayol rassomlar ijodi biz uchun muhim, deya javob berdi. Считаем, что эти две женщины представляют как-то
ну, современный Узбекистан. И хотим показать, что женщины именно тоже имеют свою возможность работать, показать свои дела, показать, может быть, не хочу сейчас сказать, искусство ислама. Бу кызлар ижоди замонавий Узбекистонни тамсил қилади. Ўзбек аёллари ўз қобилиятини намоён қилиб ижод қилмоқда деган муждани европаликларга етказмоқчимиз. Боз устига, бу икки аёл ижоди ислам санъати намунаси сифатида ҳам бизга қизиқ, деди Прокоп Зденик. O'zbekistonlik bu ikkala musavvira Yulduz Farruxzod va Gulzora Sultonova asarlar bilan tanishgan rassom Zafar Hakimovga ko'ra ularning asarlarida zamonaviy unsurlar sharqona liniya bilan uyg'un tarzda ifoda qilingan. Pragadagi ko'rgazma 11-sentyabr kuni ochilishi kutilmoqda. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 602 612 713 +420 773 267 230. O'zingizni qiziqtirgan mavzularga fikr bildiring, sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting, guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz. +420 602 612 713 yoki +420 773 267 230. Erkin mikrofonga qo'ng'iroq qilganlardan biri shu kunda Rossiyada ishlab yurgan Andijonlik Abdulloh. Sizlarga aytadigan gaplarim ko'payib qolgan dedi u. Gapiring dedik. Abdulloh avvaliga kuni kecha nishonlangan Ramazon hayitini Rossiyada ishlab yurgan ba'zi yurtdoshlari o'zbek yigitlar aroq bilan nishonlaganidan zorlandi. Hatto mahalliy ruslarning ham musulmon aroq ichmaydi degan tushunchasi bor ekan. Ular ham hayit kuni biznikilar aroqxo'rlik qilganidan hayron bo'ldi dedi kuyinib Abdulloh. Abdullohni tashvishga solgan yana bir jihat O'zbekistonda maktab yoshidagi bolalarning masjidga qo'yilmayotganidir. Axir Rossiyada yakshanbalik ibodatga ota-onalar o'z farzandlari bilan bora oladi-ku, nega O'zbekistonda mumkin emas degan savolni o'rtaga tashlaydi Abdulloh. Shundan so'ng u din peshvolarining siyosiy ijtimoiy hayotdagi voqea hodisalarga loqaydligi, mamlakat qazilma boyliklari kelajak avlodlarni o'ylamay qazib olinayotganligi to'g'risida gapirdiki, suhbatning ana shu qismini eshittirmoqchimiz. Abdulloh bilan muloqot mana bunday boshlandi. Men Andijondan Abdullohman. Rossiyadasiz-a? Ha, albatta. Sizlar bilan gaplashadigan gaplarim ko'payib ham qoldi-yu, lekin meni tashvishga solayotgan, meni o'ylantirayotgan bir masala bordi. Shu haqida sizlar bilan bir suhbatlashmoqchi edim. Marhamat, gapiravering. Nima sababdan bizni rahbarlar, shu diniy rahbarlarimiz o'zini fikrlarini bildirmaydi? Mana yaqinda haliga pastoroid guruhimida nima o'sha haliga qo'shiqchi qizlar, shularni qo'lga olinishi munosabati bilan ularni haliga muftisi Kiril ikki adashmasam o'zini fikrini bildirdi. Ularni shu hech qanaqangi aybi yo'q, ularni qamash, hibsga olish bu ahmoqgarchilik degan bir ma'noda shunaqangi fikrlarni bildirdi. Nima sababdan bizning muftilarimiz o'zini fikrlarini shu narsalar uchun bildirmaydi? Yoki bular haliga Allohning huzuridagi o'zlarining o'rnidan ko'ra hozirgi egallab turgan o'rinlarini bir ma'qul ko'rishadimi? Shu narsalar meni o'ylantirib qo'yadi ba'zan. Shu narsalarni aytmoqchi edim. Keyingi yana bitta meni o'ylantirayotgan masala O'zbekistondagi tabiiy boyliklar haqida. Mana o'zimizga ma'lum, bu haliga berilayotgan ma'lumotlarga qaraganda O'zbekistondagi gaz zaxiralari 50 yilga yetadi deyilgan. Ya'ni yiliga qazib olinayotgan tilla miqdori esa 86 ming tonna, 86 tonna deyilgan. Ya'ni yoki bo'lmasa aytamiz, yaqindagina o'zingizlar ma'lumot tarqatdinglar, uran qazib olish bo'yicha uran qazib olishni ko'paytirish to'g'risida. Shu narsalarni o'ylab turib, men shunday bir nimaga kelib qoldim-da. Nima sababdan biz shu narsalarni bor kuchimiz bilan qazib olyapmiz? Ertaga kelajagimiz, bizning kelajagimiz bo'lgan bolalarga nima qoladi? Bular balkim keyinchalik bu boyliklar o'rnida turli xandashlar, chuqurlar o'rnida nimalar qilishadi bular? Balkim biz kelajakda Afrika singari, Uganda singari bizning farzandlarimiz qashqoq xalq bo'lib qolmaydimi? Shu narsalar meni o'ylantirib qo'yapti. Shu narsalarni biz mana qazib olyapmiz ekan. Qazib olish hammasida kuchaygan. Masalan, gaz qazib olish ham, tilla qazib olish ham, kerak bo'lsa mana shu uran qazib olish va hokazo boshqa boyliklarni qazib olish ham. Bularni xalqqa foydasi tegyaptimi? Xalqqa foydasi tegayotgan bo'lsa, nimaga 21 yildan beri bizning xalqimiz gullab yashnab ketmayapti, yaxshi hayot kechirmayapti?
Bizni hiç bundan çıktı biz. Bu adıb olayken bu ilişkilerden kirletken fayda hiç kendi bir rol oynamayacaktı. Erkin mikrofon eşitirişe müracaat kılgen Andijonlik tinglovchimiz Abdulloh bilan ning aytganlarini tingladingiz. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz, davom etamiz. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 620 612 713 +420 773 267 230. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring, sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting, guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz. +420 602 612 713 yoki +420 773 267 230. O'zbeklarning savoli ko'p. Bu savollarga javob beradigan ko'p emas. Ozod javobga savol yo'llang. Ozodlik savollaringizga javob topishga harakat qiladi. Ozod javobga savollaringizni Ozod Skype'dan yo'llang yoki erkin mikrofonga ajratilgan 42 06 02 61 27 13 raqamiga sim qo'ying. Savol sizdan, javob bizdan. Arktika muzliklari erimoqda, O'zbekistonda ham iqlim keskinlashmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari qor va muzliklarni o'rganish milliy markazining AQSh fazo idorasi bilan hamkorlikda o'tkazgan so'nggi tadqiqoti xulosasiga ko'ra, hozirgi kelib Shimoliy muz okeani sathining qariyb 30% erib bitgan va bu jarayon to'xtovsiz davom etmoqda. Inson qo'li bilan fazoga chiqarilayotgan issiqxona gazi sabab tezlashib borayotgan bu erish oqibati yer yuzining barcha nuqtalari, xususan O'zbekistonda ham sezilmoqda va o'zbekistonliklarning salomatligida ham sezilmoqda. Mavzu yuzasidan muxbirimiz Zamira Shukur o'zbekistonlik vrach Sardor Rahmonov bilan suhbatlashdi. Marhamat, o'sha suhbatni tinglang. Yurak qon tomir xastaligiga chalingan odamlar iqlimga qaram ham bo'lib qoladi-da. Meteozavisimi odamlar hisoblanadi. Bu xastaliklarga biz quyidagi xastaliklarni kiritib o'tishimiz mumkin. Bu yurak ishemik kasalligi, gipertoniya, qon tomir aterosklerozi, ortirilgan yurak nuqsonlari va oyoq qon tomirining varikoz kasalliklarini kiritish bo'lishi mumkin. Shu iqlimga bog'liq bo'lgan odamlarga, yuqoridagi sanab o'tilgan xastaliklarga chalingan bemorlarga tabiatning quyidagi faktorlari sog'lig'iga ta'sir etadi. Bu avvalambor atmosfera bosimi, havo harorati va namgarchilik. Agar ularni har bir tasiriga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, atmosfera bosimi normada 750 mm smog ustunligiga barobar. Agar bu bosim bordi-yu 10 mm smog ustunida yo tepaga yo pastga siljisa, bu iqlimga bog'liq, iqlimga qaram bo'lgan odamlar birdan o'zini diskomfort his etadi. Ayniqsa agar atmosfera bosimi pasaysa, arterial gipotoniklarga ta'sir etadi, yoki bosimning ko'tarilishi esa gipertoniklarga ta'sir etadi. Endi haroratga to'xtaladigan bo'lsak, havo haroratining ko'tarilishi yoki pasayishi bu havodagi kislorod miqdorining o'zgarishiga olib keladi aslida. Agar havo harorati ko'tarilsa, atrof muhitda kislorod konsentratsiyasi keskin kamayib ketadi. Shuning uchun issiq havoda nafas olishga qiynalamiz. Endi aytaylik, atrof muhitda kislorod miqdori kamaydi. O'zi shundoq ham yurakka, yurak ishemik kasalligida yurak polnotsenni kislorod bilan to'yinmayapti. Demak, bu havoning haroratining ko'tarilishi va organizmda kislorod miqdorining kamayishi organizmni gipoksiya holatiga olib kelib, bu kasallikni yanada og'irlashtiradi. Havo haroratining ko'tarilishi organizmdagi qonning qovushqoqligining ortishiga olib keladi. Buning natijasida vena qon tomirlarida tromb hosil bo'lib, yurak infarkti yoki bosh miya insultiga olib keladi. O'zbekiston o'zi qadimdan issiq yurt bo'lib kelgan, keskin kontinental iqlim deyiladimi bizniki? Ha, sovuq, yozlari issiq. Hozir
iqlim o'zgarishi, global iliqlashuv tufayli bizdagi bu keskinlik yana ortyapti. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, o'tgan yili qishda sovuq 35 darajaga bordi. Bu yil yozda issiq, agar rasmiy ob-havo prognozlariga qaraydigan bo'lsak, 46 ga bordi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, mana shu O'zbekiston sharoitida 1-2 darajaga u yoq bu yoqqa siljishi ham mana shu kasalliklarning ortishida ko'rinadimi? Albatta, albatta. Bizda O'zbekistonda davlatimiz shunday bir hududda joylashganki, atrofimizda suv, ya'ni dengiz, daryo unaqangi ko'p emas. Orol dengizi u ham kun sayin o'zi sek-sekin qurib boryapti. Shuning uchun bizlarda havo haroratining ko'tarilishida nima uchun bizlarda kasalliklar soni ortadi shuni? Ta'sir qiladi kasalliklarga, lekin keskin darajada nima uchun ko'tarilmayapti? Bordi-yu, agar havo haroratining ko'tarilishi namgarchilikning oshishiga olib kelganda edi, bu umuman bizni hududimizda kasalliklar soni keskin ko'tarilib ketardi. Lekin bizlarda havo haroratining ko'tarilishi mana bu atrof muhitning namgarchiligining oshishiga olib kelmaydi. Masalan, bu Rossiya hududidan olib qaraydigan bo'lsak, havo haroratining ko'tarilishi birdaniga namgarchilikni ham ortishiga olib keladi, chunki bu yerda suv omborlari, dengizlar, daryolar juda ham ko'p bo'lganligi tufayli namgarchilik juda ham yuqori. Lekin bu yil O'zbekistonda namgarchilik ko'p bo'lgan deyishadi. Qor ko'p yog'di-yu? Yo'q. Bizda O'zbekistonimizda, davlatimizda yozda issiq bo'ladi-yu, lekin namgarchilik unaqangi yuqori bo'lmaydi yozda. Lekin qishda agar oladigan bo'lsak, agar haqiqatan o'tgan yil qish sovuq bo'ldi, ko'p qor yog'di, yomg'ir yog'di, shu natijasida namgarchilik ortib ketadi. Namgarchilikning ortib ketishi atrof muhitning zaharlanishiga olib keladi. Bu ham har bir surunkali kasallikning qo'zg'alishiga olib keladi, namgarchilikning ortib borishi. Bu unga biz surunkali revmatik kasalliklarga chalingan bemorlar asorat sifatida bularda orttirilgan yurak nuqsonlari kelib chiqadi. Shu dardning kuchayishiga olib keladi bu holat. Aytganingizdek, ana shu qishi sovuq, yozi issiq. To'g'ri, issiq bo'ladi 40-42 daraja, lekin oxirgi paytlarga kelganda haqiqatan anomalya jara yoki anomal sovuqlik kuzatilyapti hududimizda. Lekin bunga organizm moslangan emas, masalan, postepenno bo'lib kelayotgan bo'lsa ekan, bunga ham organizm sekin moslanib boradi. Lekin vnezapno bunday holat bo'lishi aytganingizdek shu kasallikning keskin ko'tarilishiga olib keladi. Endi Sardor, bundan bir mana shunaqa iqlim hozir siz aytgandek oldindan bashorat qilib bo'lmaydigan bo'lib boryapti hamma joyda. Shunaqa sharoitda inson organizmini qandaydir o'sha siz aytgandek moslashuvchanligini kuchaytirish, unga yordam berish yo'llari bormi? Bir mutaxassis sifatida nima tavsiya qilasiz masalan? Bor. Avvalambor bu profilaktika amaliyoti hisoblanadi. Yuqorida sanab o'tilgan kasalliklarga chalingan odamlar buni juda ham yaxshi bilishlari kerak. Bu profilaktika amaliyoti deyiladi. Avvalambor jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish kerak. Bir. Ko'chada ko'proq sayr qilish kerak. Ikki. Yozda zagar olish kerak. Uch. Vitamin qabul qilishlari kerak. Vitamin profilaktika degan narsa bor. Undan keyin ovqatlanayotgan oziq-ovqatiga juda ham katta e'tibor berish kerak. Undan keyin harakatda bo'lish kerak. Tamom. Ovqatiga ahamiyat ber deganda o'sha yog'li ovqat kam yeyish kerak. Bo'lsa kerak. Men aytmoqchimanki, yog'li ovqat emas, vitaminga boy bo'lgan ovqatlar yeyish kerak. Endi zagar olish kerak desangiz, buni eshitgan o'zbeklik kulib olmasmikin? Bu shundoq ham yozib bilan o'zi quyoshda yursak, yana qanaqa zagar olaylik demaydimi? Yoki uni ham maxsus yerlari bormi? Uni ham to'g'ri zagar olish yo'llari bo'lsa kerak. Endi albatta. Endi balkim bu aytib o'tgan zagar olishimiz bizni O'zbekiston xalqiga balkim tegishli bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Да, ма умуми профилактика. А Ўзбекистон учун ҳозирги шароитда масалан, кондиционерлик уйда яшаш кераками энди бу иқлимга мослашиш учун, иситиш нимаси билан боғлиқми бу? Нима қилиш керак булар? Avvalambor tabiat faktorlarini siz va men o'zgartira olmaymiz, to'g'rimi? Ular baribir qoladi shu turishda. Demak, o'zimizni moslashimiz kerak. O'zimiz moslashimiz kerakda. Bu organizm baribir sek-sekin moslanib boradi. Chunki agar normada olib qaraydigan bo'lsak, normal odamda bu jarayonlarni boshqarib turadigan termoregulyatsiya jarayoni bor organizmda. Bu jarayonni vegetativ nerv sistemasi boshqarib keladi. Agar organizm normada bo'lsa, qanday dardga chalinmagan bo'lsa, bu har doim vegetativ nerv sistemasi balansda bo'lib keladi. Lekin biron bir yuqorida sanab o'tilgan dard bilan xastalansa, shu balansning disbalansiga olib keladi. Shundan keyin organizmning termoregulyatsiya jarayoni ozginagina buziladi.
Shuning natijasida odamga yuqorida sanatilgan belgilar qaytarildi. Endi O'zbekistonda mana shu issiq quyoshda bolalarimiz o'ynayursinmi? Shu quyoshda yoshlab toblanish uchun bu ularni ertaga yurak qon tomir kasalliklariga chalinmasligiga qandaydir yordam beradimi? Yo'q. Ya albatta yordam beradi. O'ynab yurishaversin. Rahmat, Sardor. Issiqdan qo'rqmaymiz. Sog'lom odam issiqdan qo'rqmasin, lekin sog'lom odam zaxtdan va sovuqdan qo'rqsin. Lekin dardga chalingan bemorlar esa issiqdan ham sovuqdan ham qo'rqsin. Mutaxassis Sardor Rahmonovning iqlim o'zgarishi va inson salomatligi mavzuida suhbatini tingladingiz. Dasturimiz yakuniga yetdi. Havo to'lqinlarida yana uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Bu Ozodlik radiosi.